Qur'onda kelgan oyat belgilar haqida qissalar. 20-qism. Suhayb Rumiy qissasi. 2-bo'lim. Suyunchi bering, qozi janoblari, qaroqchilar qo'lga tushdi. Rostdanmi? Bir pastaya. Kemalarimiz ularni dengizda qurshab olib, taslim bo'lishga majbur qilishibdi. Qoyil-ku, qaroqchilarni hammasi qo'lga olindimi? Ha, deyarli hammasi. Deyarli deganingiz nimasi? Qaroqchilarni hammasini qo'lga oldik. Faqat boshlig'i qochib ketibdi. Qanday qilib? Boshqalarni qo'lga olgunimizcha u yaramas suvga sakrab qochib qolibdi. Mayli, shunisiga ham shukr. Hammasini bu yoqqa olib keling. Hammasi shu yerda qozi janoblari. Yaxshi. Zarzur. Labbay qozi hazratlari. Daftarlaringni tayyorla. Tayyor tur, bugun kuni bilan yozasan. Shahzoda, jarchilarga ayting. Hamma bozorlarni, hamma maydonlarni kezib, xalqqa qaroqchilar qo'lga olindi deb jar solishsin. Bosh ustiga janob oliylari. Xalq davlatimizning qudratini ko'rib qo'ysin. Qonunga bo'ysunmaganlarning jazosi qanaqa bo'lishini ham bilib qo'yishsin. Tushunarlimi? Janob oliylari, qaroqchilar kemalarimiz yaqinlashganini ko'rib, o'g'irlangan hamma yuklarni dengizga tashlab yuborishdi. Ta'jub. Mayli, yuk egalarini aniqlab, davlat xazinasi hisobidan tovon puli to'lansin. Amringiz bosh ustiga. Bir shab boshi, nazoratni kuchaytiring. Dengiz hududlarimizda ham, chegaralarda ham qo'shin sonini ko'paytiring. Qochib ketadigan qaroqchilar boshlig'ini imkon qadar tezroq qo'lga olish shart. Tezda ishga kirishing. Qo'lga olindi deya bering. Qochib qayerga ham borardi? Qozi janoblari jinoyatchilarni tergov qilib bo'ldilarmi? Yo'q, hali janob oliylari. Tezlashtirsinmi? Yo'q, aslo. Tergov qachon tugashini qozi janoblari hal qiladilar. Bu ishga biz aralasha olmaymiz. Uf, yozaverib qo'llarim og'rib ketdi qozi janoblari. Mayli, mana bu sharbatdan ich. Charchog'ing yoziladi. Meni juda xijolat qilyapsiz. Lekin o'z qo'lingiz bilan quyib bergan sharbatingiz men uchun tabarruk. Tezroq bo'l. Tergovni davom ettiraylik. Ozgina dam olaylik, taqsir. O'zingiz ham rosa charchadingiz-ku. Adolatni kechiktirish ham zulm bo'ladi. Safoyuddin, nega singlingiz bilan o'ynamayapsiz? Uni o'zi men bilan o'ynagisi kelmayapti. Demak, siz uni xafa qilgansiz. Nega doim uni yonini olasiz? Unaqa emas, shahzodam. Ikkovingizni ham birday yaxshi ko'raman. Bor pulingni anavi tilanchi Arnosga berib yubormagin degandim. Shunga xafa bo'lib qoldi. Degandim emas, masxara qilib ustimdan kulding. Obbo, yana Arnusmi? Uni allaqachon esdan chiqarganmiz-ku. Qayoqda? Kecha Arnus boqqa yana kelgan ekan. Safo hamyonidagi hamma yiqqan pulini berib yubordi. Boqqa keluvdi? U qasrni bog'iga qanday qilib kirib oldi? Bilmasam, bechora tilanib yurib kirib qolgandirdi. Soqchilarni oldidan qanday qilib o'tdi ekan? Boqqa hech kimni kiritishmaydi-ku. Soqchilarning oldidan emas, Vadida xola. U ko'l tomondan keldi. Nima? Ko'l tomondan? Bechorani qorni och ekan. Ko'ldan baliq tutaman deb kelib qolibdi-da. Ko'ldan a? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Bu yerda boshqa gap bor. Qozi janoblari, ishlaringiz tugadimi? Alhamdulillah, hammasini tergov qilib qamoqqa olish haqida hukm chiqardim. Hammasi biz oddiy odammiz, boshliqni aytganini qildik deydi xolos. Boshliqni aytganini qildik. Ha, shunaqa deyishyapti. Kemaga nega hujum qilganini ham, yuklar nega suvga tashlanganini ham faqat boshliq bilarmish. Demak, o'sha boshliqni qo'lga olmaguncha biron nima deya olmas ekanmizda. Hali u ham xuddi shunaqa desa kerak. Chunki manavilarning aytishicha, boshliqni oldiga yuziga niqob taqqan bir odam kelib, buyruq berib ketar emish. Demak, o'sha yuziga niqob taqqan odamni topish kerak. Uni qanday topamiz? Yuzida niqob bor edi deb turadi bular. O'sha qochib ketgan boshliqni ushlasangiz, o'shandan hammasini so'rab olamiz.
Bu iş ancha chigal ekan. Buni tagida katta gaplar bor. Mirshab boshi, qidiruvni tezlashtiring. Bobojon, Suhayb Rumining hikoyasini aytib bering tezroq. Makkadan Madinaga qochib ketayotganida, dushmanlar unga yetib olishgan joyda to'xtagan edik. Xonim, sizga zarur gapim bor edi. Ertaga gaplashsak bo'ladimi, Vadida? Xo'p, bo'ladi, albatta, xonim. Bo'pti, yaxshi dam olinglar. Sen ham yaxshi dam ol, Vadida. Nima gap ekan? Nega aytmay ketib qoldi? Bolalar ham, o'zim ham hikoyaning davomini eshitishga qiziqib ketyapman, otajon. Mayli. Xullas, Suhayb yolg'iz turar, atrofini bir to'da qurollangan dushmanlar o'rab olishgan edi. Suhayb juda xatarli vaziyatda qoldi. O'qlari tugasa, baribir qo'lga tushishi yoki o'lib ketishi aniq edi. Qaysi biring yaqinlashsang, til tortmay o'lasan. Har otganimda bittangni gumdon qilaman. Menga kuchlaring yetmaydi. Uni o'rnida men bo'lganimda, meni o'ldirmoqchi bo'lganlarni ayab o'tirmas edim. Menga qara, Suhayb. Kelganingda bir tiyining yo'q, kambag'al eding. Savdogarlik qilib boyib ketding. Endi shuncha boyliging bilan seni osonlikcha qo'yib yubormaymiz. O'sha boyliklarimni tashlab ketsa, meni qo'yib yuborasizlarmi? Nima deysiz, aka? Pulni bersin-da ketsa ketaversin. Baribir cho'lda o'lib ketadi. O'ldirsak, pulini qayerga yashirganini qayerdan bilib olamiz? Nima deysizlar? Mayli, lekin bitta shartimiz bor. Hamma boyliklaringni berasan. Yo'lga yetadigan pulim qolsa bo'ldi. Qolgan hammasini olaveringlar. Boyliklaringni qayerga yashirgansan? Aytaman, lekin shartim shu. Keyin menga xiyonat qilmaysizlar. Nima bo'ldi senga, Ammor? Alloh yo'lidagi birodarim Suhaybdan xavotir olyapman. Unga Alloh madadkor bo'lsin. Dushmanlarga xor qilmasin. Inshaalloh. Nima, biz faqat duo qilib o'tiraveramizmi? Duoni fazilatini bilmaysanmi, Ammor? Duoni fazilatini bilaman. Lekin unga yordam kerak bo'lib qolgan bo'lsa-chi? Bilaman, sen uning uchun joningni ham fido qilishga tayyorsan. Chunki ikkoving bir kunda musulmon bo'lgansan. Lekin men ham uni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Ammo afsuski, hozir qo'limizdan faqat duo qilish keladi. Allohim, birodarim Suhaybga yordam ber. Unga rahim qilgin. Suhayb to'g'ri aytibdi. Mana o'sha xurmo daraxti. Xo'sh, o'ng tomonga 3 qadam yurib, o'sha joyni kavlaysan dedi. Bo'linglar, kavlanglar. Bo'ling, bo'ling. Aldagan bo'lsa-chi, kavlab bekor shuncha vaqtimiz ketsa-chi. U ham ketmay turaman dedi-ku. Shunday issiqda bekor turishdan unga nima foyda? To'g'rimi? To'g'ri. Yo, Amir, rostdan ham shu yerga ko'mgan ekan. Shuncha oltin, shuncha kumusha. Men unga qoyil qolyapman. Yasribga ketish uchun shuncha boylikdan kechib yubordi-ya. Qoyil. Ha, tan berish kerak. Gapida turdi. Shuncha boyligidan kechdi. Nima qilamiz? Ketaversinmi yo o'ldirib yuboramizmi? Uni o'ldirgandan nima foyda? Pulini oldik-ku. Lekin zo'r mergan-ku. Qo'yib yuborsak, Muhammadga qo'shilib keyin bizga qarshi jang qilsa-chi? U ham biz ham va'da berdik. U va'dasida turdi. Endi biz va'dani buzib uni o'ldirsak, hamma qabilalarni oldida sharmanda bo'lamiz. Xishom ketdik, Suhaybni qo'yib yuboramiz. Aldamagan ekansan, Suhayb. Shuncha boyliging borligini bilmagan ekanmiz. Qoyilman lekin. Bo'ldimi? Men endi ketaveraymi? Ha, ketavergin. Lekin bitta savolimga javob bergin. Qanaqa savol? Shuncha boyligingni tashlab Yasribga kambag'al ahvolingda hijrat qilishdan nima foyda senga? Men foydani bu dunyoda emas, u dunyoda Allohdan olaman. Alloh bilan shunaqa savdo qildim. Shoyatki bu ishimni Alloh qabul qilsa. To'g'risini aytsam, men bu gapga tushuna olmadim. Allohga duo qilaman, ey Amr ibn As. Alloh seni ham islomga hidoyat qilsin. Gaplarimni ana o'shanda tushunasan. Xullas, Suhayb eson-omon ulardan qutulib, Madina tomon yo'l oldi. Meshda biroz suv, bir burda nondan boshqa hech narsasi qolmadi.
Ya Allah. Kun juda yomon isida. Allohim o'zing bizga rahim qil. Kechasi osmondagi yulduzlarni yo'l ko'rsatuvchi qilib qo'ygan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Demak, mana shu tomonga yurishim kerak ekan. Allohim, safardagi hamrohim, ahli oilamni, mol dunyolarimni o'zingga omonat topshirdim, o'zing asra. Hammasi uchun Allohga hamd bo'lsin. Nihoyat Suhayb roziyallohu anhu nihoyatda charchagan ahvolda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning shaharlari Yasribga yetib keldi. Suhaybning ko'zlari og'rib qolgan edi. Suhayb, birodarim, juda foydali savdo qilibsan. Qanaqa savdo? Qaysi foydali savdoni aytyapsan? Alloh sen haqingda oyat nozil qildi. Men haqimda oyat? Alloh ana ulardan qanday qilib qutulganingni biladi. Hamma boyligingni berib, o'zingni ulardan qutqarganingni ham. Men buni hech kimga aytmagandim-ku. Aytyapmiz-ku, sen haqingda Qur'onda oyat nozil bo'ldi. Ketdik, Rasulullohning yollariga boraylik. Hamma gapni o'zlaridan eshitasan. Suhayb Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning masjidlariga bordi. Jonim sizga fido bo'lsin Allohning rasuli. Men siz bilan bora olmay qolib ketdim. Qurayshliklar esa yo'limni to'sib chiqishdi. Noiloj hamma boyliklarimni ularga berib, o'zimni qutqarib qolishga majbur bo'ldi. Nabiy alayhissalom unga Abu Yahyo juda foydali savdo qildi. Juda foydali savdo qildi dedilar. Ey Allohning rasuli. Huzuringizga yetib kelgunimcha bir burda nondan boshqa hech narsam qolmadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Suhaybga ham boshqa sahobalarga ham xurmo berdilar. Keyin ey Suhayb, ko'zim og'riyapti deysan u yumshoqlarni tanlab yeyapsan-a deb hazil qildilar. Ko'zimni yarmi bilan qarayapman-da. Nabiy alayhissalom Suhaybning hozir javobligidan xursand bo'lib, chiroyli jilmayib kulib qo'ydilar. Ey Allohning rasuli, Alloh roziligi uchun bor boyligimni Qurayshga tashlab, huzuringizga keldim. Birodarlarim, Alloh sen haqingda oyat nozil qildi deyishdi. O'sha oyatni eshitsam bo'ladimi? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga ushbu oyatni tilovat qilib berdilar. Mehribon, rahimli Alloh nomi bilan. Odamlar orasida Alloh roziligi uchun jonini sotadiganlar bor. Alloh o'z bandalariga mehribondir. Buyuk Allohning kalomi haqdir. Ha, dunyo evaziga oxiratini sotib olibdilar. Bobojon, o'zi u kishining ko'ziga nima qilgan ekan, a? Suhayb Rumiyning ko'zlari og'rib, qovoqlari yumilib, ko'rishga xalaqit beradigan bo'lib qolgan edi. Ko'zi yaxshi ko'rmasa, unda xurmonda yaxshisini qanday qilib ajratgan? O'zi boshida qanday qilib boyib ketgan? Suhayb keyin yana boyib ketganmi, bobojon? Bilmadim, bolajonlarim. Buni bilmayman. Lekin bor pulini madinalik musulmonlarga sarflaganini bilaman. Qayoqdan bilasiz, otajon? Bir kuni Umar ibn Xattob u kishiga tanbih berib, bor pulingni behudaga sarflayapsan degan ekanlar. Keyin Suhayb nima degan ekan? Faqat haqdorlarga berganman degan ekan. Ana, ko'rdingmi? Bor pulini sadaqa qilib muhtojlarga berib yuborgan ekan. Hazrati Umar Suhaybni yomon ko'rganmi, bobojon? Yo'q, bolam. Alloh asrasin. Sahobalar dunyodagi eng chinakam do'stlar, birodarlar bo'lishgan axir. Hazrati Umarning Suhaybni qanchalik yaxshi ko'rganiga birgina dalil shuki, u kishi janozamni Suhayb o'qisin deganlar.
Film islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Filmda Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitobidan foydalanildi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayti xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid, prodyuser Abdulvohid Sattiyev, tarjimonlar Kamola Ro'zmatova, Muhammad Yusuf Anorboyev, Iskandar Ashurov, ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov, badiiy muharrir Ozod Munavvar, dublyajda aktyorlardan Ahror Alijonov, Oybek Tohirov, Bobur Do'smatov, Nuriddin Do'stbekov, Iroda Ahmedova, Asomiddin Yo'ldoshev, Xulkar Bo'riyeva, Isabek Mastonov, Jasur Sharofdinov, Jamoliddin Abdujabborov, Vasila Nozimova, Sevara Fayozova, Baxtiyor Yusupov, Mehruza G'ulomova hamda Behzod Muhammadkarimov ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Oltinbek Ubaytov, Sharobiddin Toshturg'unov. Rejissyor assistenti Bekjon Mahmudov. Video muhandis Muhammad Sodiq Akromov. Ma'mur Ahror Yahyoyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq. 20-qism tugadi.